Joningdan. Shunaqa qizlarni ko'rsam, uylangan bo'lsam, chidab turolmayman-da. Do'st, erkakmiz deb ayollarga qattiq turamiz. Bilamiz, o'zimizni yaxshi bilamiz. Ko'cha-ko'yda chiroyli qizlar ko'rinsa, oilamizni unutib ko'zlar suzamiz. Bir o'ylab ko'r, ayolimiz shunday ish qilsa, chiroyli erkaklarga xabarnomalar, jonim degan xabarlarga jilmayib kulsa, soatiga ko'payadi yetim bolalar. Erkak sanda ajrashasan jiddiy narsa deb. Lek biz uchun bu narsalar arzimas narsa, xiyonating ayolga ham og'ir botadi, sabrli-da yig'lab qo'yar janari borsa. Ko'narkan deb ayollarni xo'rlayvermaylik. Biz uchun dunyolardan ketishib kelishgan, erim va oilamni rozi qilaman deb Xudoga qasamlarni ichib kelishgan. Mullani yoqib oldi demagin faqat. Yomon yo'llardan seni shunchaki to'sdim. Axir biz uylanganmiz, biz uchun uyat. Oilamizni baxtli qilaylik do'stim. O'tkinchi yoring malakka bo'lar.